Hammaga assalomu alaykum. Darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimizda ajoyib bir loyiha yaratamiz. Ya'ni Rock Paper Scissors o'yinini Telegram bot dasturini tuzamiz. Bu yerda botni shartlari berilgan. Demak, birinchi navbatda foydalanuvchilar kirganda ularda ikkita imkoniyat bo'ladi. Ya'ni botni o'zi bilan bu o'yinni o'ynash yoki qanaqadir boshqa foydalanuvchi bilan bu o'yinni o'ynash imkoniyati bo'ladi. Mana bu yerda berilgan user versus AI va user versus user. Undan keyin skor band qilishimiz kerak. Yutgan odamga 3 yoki 5 ball beriladi. Biz 3 ballni tanladik. Ya'ni kimdir yutsa bu o'yinda unga 3 ball beriladi. Undan keyin timer qo'yishimiz kerak ekan. Foydalanuvchilar 5 soniya ichida o'yinga javob qaytarishi kerak bo'ladi. Undan keyin oxirida g'oliblarni yoki mag'lublarni natijalarini ko'rsatishimiz kerak va shu natijalarni databazga yuklashimiz kerak va oxirida show records berilgan, ya'ni kimdir natijalarni ko'rishni xohlasa, bu o'yinni o'ynaganlar orasidan eng yuqori natija to'plaganni, eng kam natija to'plaganni va eng ko'p o'yin o'tkazgan ishtirokchilarni chiqarib berishimiz kerak bo'ladi. O'yinni shartlari, o'yinni loyihasi shundan iborat. Kelinglar, bu botni tayyor bo'lgan versiyasini sinab ko'rsak. Mana ikkita Telegram akkauntimni ochib oldim. Endi bu akkauntlar yordamida o'yinni o'ynab ko'ramiz. Birinchi navbatda startni bosishimiz kerak bo'ladi. Startni bosishimiz bilan bizda ikkita imkoniyat bor. Ya'ni shu o'yinni bot bilan o'ynash yoki qanaqadir boshqa foydalanuvchi bilan o'ynash. Birinchi navbatda bot bilan o'ynab ko'ramiz. Bu yerda bizga xabar kelyaptiki, qaysidir birini tanlashimiz kerak. Ya'ni rock, paper, scissors. Bularni mana bunaqa emojilar bilan berib oldim. Ya'ni rock bizda mana bu mushga teng, undan keyin paper va scissorslar berilgan bo'ladi. Biz bu yerdan tanlashimiz kerak. Kelinglar, paperni tanlab ko'ramiz. Biz paperni tanladik, bot bo'lsa rockni tanladi va biz g'alaba qozondik. Bu yerda ikkita imkoniyat bo'ladi, ya'ni o'yinni o'ynash yoki dasturni, ya'ni o'yinni yakunlash. Yana o'ynab ko'ramiz. Endi scissorsni tanlab ko'raylik. Bot ham men ham scissorsni tanlaganim uchun bu durang bo'ldi. Yana o'ynab ko'ramiz. Va kelinglar, rockni tanlab ko'raman. Bot ham rockni tanlagan uchun bu durang bo'ldi. Endi finishni bosadigan bo'lsak, game is over. Ya'ni o'yin yakunlandi. Kelinglar, endi user versus userni ko'rib olsak. Startni bosamiz yana va user versus userni tanlaymiz. Bu yerda enter your friends username degan xabar chiqib keladi. Ya'ni botga biz startni bosishimiz bilan bot bizni username va Telegram ID'imizni o'ziga saqlab oladi. Bu akkauntimdan start bosganman va bu akkauntimni username'ini kiritishim kerak bo'ladi. Va Javlonbek deb kiritsam, username botda mavjud bo'lganligi uchun please wait your opponent deyapti-da. Bu akkauntimga xabar kelyapti. Ya'ni userdan xabar kelyapti-da. Rock, paper, scissors o'yinini o'ynash uchun. Bu yerda o'yin o'ynashni qabul qilsak bo'ladi yoki reject qilsak bo'ladi. Biz acceptni bossak, please wait your opponent deyapti-da. Bu yoqda invitation accepted degan xabar kelyapti va o'yin davom etyapti. Endi bu yerda rockni tanlab ko'raylik. Rockni tanlashimiz bilan, ya'ni opponentingni kutib tur va bu yoqda bunga xabar kelib tushyapti. Endi bu tanlash kerak bo'ladi. Bu yoqda rockni tanlaganimiz uchun bu yoqda paperni tanlaymiz. Paperni tanladik va you choose paper, opponent choose rock va sen g'alaba qozonding degan xabar chiqib kelyapti. Va bu yoqqa bo'lsa yutqizding degan xabar chiqib kelyapti-da. Play again yoki finish degan buttonlar chiqib kelyapti. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, o'yinni kim boshlagan bo'lsa, o'yinni davom ettirish yoki to'xtatish aynan shunga bog'liq bo'ladi. Bu yoqqa unaqa xabar chiqmayapti. Play againni bosamiz. Play againni bossak, bu yoqqa xabar keladi. Yana o'yinni o'ynamoqchimisan degan accept yoki reject qilsak bo'ladi. Acceptni bosamiz. Va endi paperni bu tanlasa, rockni bu tanlasin. Va sen yutqizding, sen yutding degan xabar kelyapti. Play again yoki finish. Finishni bossak, game is over degan xabar ikki akkauntga ham, ya'ni xabar yuborilyapti. Botimiz umuman olganda shunaqa ketma-ketlikda davom etadi. Endi buni dasturini ko'rib chiqamiz.
Bu yerda botimizda yana bir imkoniyati bor edi, ya'ni natijalarni ko'rsak bo'ladi. Buni qanaqa qilib ko'ramiz? Mana bu yerda menu bo'limi bor. Bu yerdan results'ni tanlaydigan bo'lsak, bizga natijalarni chiqarish kerak bo'ladi. Ya'ni eng yuqori ball to'plagan, eng kam ball to'plagan va eng ko'p o'yin o'tkazgan ishtirokchilar. Bu yerda eng yuqori ball user degan username'ga tegishli ekan, 39 ball to'plagan. Eng kami bo'lsa Shahzod, bu 6 ball to'plagan. Undan keyin eng ko'p o'yin o'tkazgan ishtirokchi Javlonbek 31 ta o'yinda ishtirok etgan. Bu results bo'limini ham ko'rib oldik. Endi bu botni dasturini ko'rib chiqamiz. Kelinglar, birinchi navbatda dasturimizni database ga ulab olamiz. Buning uchun MySQL ga kirib olaman. Bu yerda men game degan database yaratganman va uning ichida users degan table bor. Tablening ichida Telegram ID, username, number of game va score mavjud. Bu ma'lumotlarni bo'lsa foydalanuvchidan olib database ga yuklab boramiz. Va users table ga o'tib turib buni qayta ishga tushiradigan bo'lsak, bizda mana natijalar shunaqa tartibda joylangan bo'ladi. Endi buni botga ulashimiz kerak bo'ladi. Bu yoqqa o'tib olamiz. Endi .n faylga o'tib olamiz. Bu yerda database ma'lumotlarini, Telegram bot tokenlarini va admin ID'larni joylashtirib olganman. Darslarimizni boshidan ko'rib kelayotgan bo'lsanglar, bu ma'lumotlarni nimaga bu yerga yozyapmiz va qayerdan olib yozyapmiz, hamma ma'lumotlar oldingi darslarimizda tushuntirilgan. Shuning uchun darslarimizni boshidan ko'rib kelishlarini maslahat beraman. Agar ko'rmagan bo'lsanglar, u darslarimizni ham, ya'ni Iogram shablondan qanaqa qilib foydalanish va shunga o'xshash darslarimizni ko'rib olishlarini tavsiya qilaman. Bo'lmasa bu narsalarni tushunmasliginglar mumkin. Birinchi navbatda database ma'lumotlari yozilgan, ya'ni root berilgan, password berilgan, database name'iga game berilgan. Bu localhost bilan port numberlar har doimgidek joyida qoladi. Undan keyin dataga va configga kirib olamiz. Bu yerda bo'lsa shu ma'lumotlar chaqirib olingan. Undan keyin bizda utils mavjud. Buning ichiga kirib database API ga kiradigan bo'lsak, ya'ni bu yerda MySQL ga ma'lumot qo'shish, undan ma'lumot olish kodlari hammasi aynan shu faylga joylangan bo'lishi kerak. Mana bu yerda mysql.py degan fayl yaratib oldim. Buning ichiga kiradigan bo'lsak, shu data configning ichidagi ma'lumotlar mana bu yerga joylanib, undagi bu ma'lumotlarga asosan biz databasedan ma'lumot olishimiz va unga ma'lumot qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda kodlar yozilgan. Birinchi navbatda biz foydalanuvchilarni start berishi bilan o'zimizni databasemizga qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda nimalar olingan? Telegram ID, username, number of game va score berilgan. Endi buni biroz kengaytiramiz. Bu yerda bizda number of game va score degan parametrlarga default qiymatlar 0 kiritilgan. Ya'ni agar biz bu funksiyadan foydalanayotib number of game va scorelarni bermasak, bu o'zlariga default qiymat sifatida 0 ni qabul qiladi. Undan keyin biz foydalanuvchilarni database'ga qo'shishimiz yoki ma'lumotlarni yangilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun Telegram ID'sini birinchi navbatda olyapmiz. Bitta o'zgaruvchiga existing userga. Bu yerda existing user true bo'lsa, ya'ni bu foydalanuvchi bizni botimizdan avval foydalangan bo'lsa va number of game 0 ga teng bo'lmasa, ya'ni bu qanaqadir o'yin o'ynagan bo'lsa, biz uni natijalarini yangilab qo'yishimiz kerak bo'ladi xolos. Ya'ni yangi foydalanuvchi sifatida database'ga qo'shmaymizda, uni bo'lgan ma'lumotlarni yangilab qo'yamiz. Nimalarni yangilaymiz? Bu yoqqa o'tib ko'radigan bo'lsak, birinchi navbatda updated game count degan o'zgaruvchi saqlab olyapman. Bunga existing userni ikkinchi indeksini beryapman. Ikkinchi indeks bizda o'tib ko'rib olamiz. 0, 1, ikkinchi indeksda bizda number of game joylashgan. Qaytamiz. U foydalanuvchini eski o'yinlar sonini saqlab oladi va unga 1 qo'shib qo'yadi. Ya'ni 1 qo'shish degani o'yinlar soni endi bittaga ko'payadi. Undan keyin new score degan o'zgaruvchi yaratib oldim. Existing userni eski score'ini oladi. Bu 3-indeksda joylashgan bo'ladi. Mana bu yerda 0 Telegram ID, 1, 2, 3-indeksda score'lar joylashgan bo'ladi. Va score'ga kirib kelayotgan mana bu score joylashadi. Agar score 3 ga teng bo'lgan bo'lsa, ya'ni
foydalanuvchi g'alaba qozongan bo'lsa, uni skori 3 ballga oshadi. Agar 0 ga teng bo'lsa, yoki durang bo'lgan bo'ladi, yoki u mag'lubiyatga uchragan bo'ladi. Shunaqa qilib, new score degan o'zgaruvchiga skorni yuklab qo'yamiz. Undan keyin mana bu yerda database kodi yozilgan. Buni hamma tushunsa kerak. Va bundan keyin mana bu number of gamesga mana bu belgi qo'yilgan. Bu belgi o'ziga mana buni oladi. Update user set number of game'ga mana buni qo'yyapmiz, joylayapmiz. Undan keyin score'ga new score'ni joylayapmizda qayerda qachonki Telegram ID mana bu kirib kelayotgan Telegram IDga teng bo'lsa. Bu foydalanuvchini ma'lumotlarini update qilish uchun kodidir. Undan keyin agar aks holda existing user nonga teng bo'lgan bo'lsa, ya'ni foydalanuvchi bizda mavjud emas. U holatda biz foydalanuvchini o'zimizga Telegram ID, username, number of game va skorlarni saqlab olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni yangi foydalanuvchi sifatida qo'shamiz. Aks holda qolgan barcha holatlarda dasturimiz return bilan chiqib ketadi. Va yakunida await connecting commit deb turib, bu o'zgarishlarni saqlab olyapmiz. Ya'ni bu yerdan qaysi biri ishga tushsa, shuni mana bu yerda saqlab olyapmiz. Undan keyin bizda yana bir funksiya bor. Bu funksiya foydalanuvchilarda eng maksimum va minimum skorlarini ajratib beradi. Undan keyin eng yuqori ball to'plaganlarni bizga olib beradi. Mana bu yerda eng maksimum ball to'plaganlari olinadi. Ya'ni select from users order by score descending orderda qilyapmiz. Bu descending order eng yuqori ball to'plaganlarni eng yuqoriga chiqarib beradi. Va limit 1 deyishimiz orqali yuqoridagi bitta rowni o'zimizga qabul qilib olyapmiz. Undan keyin xuddi shuni ascending modda qilyapmiz. Ascending bu eng kam ballarni yuqoriga chiqarib beradi va limit 1 deyish orqali eng yuqoridagi eng kam ball to'plaganni minimum row sifatida qabul qilib olyapmiz. Undan keyin number of game bo'yicha descending order limit 1 deyapmiz. Ya'ni eng yuqori ball to'plaganlar maximum game number o'zgaruvchiga kelib tushadi va kursorni fetch 1 deyapmiz. Fetch 1 bu bitta rowni bizga qaytaradi. Va shu ma'lumotlar bizga qaytib kelgandan keyin return qilyapmizda hamma ma'lumotlarni qaytarib olyapmiz. Keyinchalik bulardan foydalanib foydalanuvchilarga natijalarni ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Undan keyingi funksiyamiz bizda foydalanuvchini username'iga qarab turib, uni ID'sini qaytarishimiz kerak bo'ladi, Telegram ID'sini. Ya'ni biz do'stingni username'ni kirit degan joyda foydalanuvchilar username'ni kiritadi. Agar bizda username mavjud bo'lsa, rowni 0-indeksini qaytaramiz. 0-indeks bizda Telegram ID hisoblanadi. Agar bizda mavjud bo'lmasa, else qismiga o'tib turib return none qaytadi bizga. Agar return none qaytadigan bo'lsa, biz foydalanuvchilarga bunaqa foydalanuvchi bizda mavjud emas, boshqa username kirit degan xabarni yuborishimiz kerak bo'ladi. Agar bizda mavjud bo'lsa, shu Telegram ID'si orqali u foydalanuvchilarga ham murojaat qilishimiz, bot orqali murojaat qilishimiz mumkin bo'ladi. Bu MySQL uchun kodlaridir. Endi buni loaderga yuklab qo'yganmiz. Loaderga kiradigan bo'lsanglar, mana bu yerda database degan o'zgaruvchi yaratilgan va unga database klassi berilgan. Database klassi shu utils database API MySQL faylini ichidan olingan. Bularni yopib olamiz. Endi handlerlarga o'tamiz. Buning ichiga kirib, usersga kiradigan bo'lsak, foydalanuvchilardan kelgan hamma message'lar mana shu yerda qabul qilib olinadi. Endi buni start.py degan faylga kiradigan bo'lsak, bu start komandasi bosilganda mana shu yerga qabul qilinadi. Bu yerga state yulduzcha qo'yib qo'yaylik. Bu ham barcha state'larda bu yerga message qabul qilinadi, ya'ni message kelib tushadi. Undan keyin start foydalanuvchilar start bosganda biz database'ni yaratib olyapmiz, ya'ni create pool funksiyasi yordamida. Buni database'ni bo'lsa, mana bu loaderdan
mana bu loader faylidan yuklab olyapmiz. Undan keyin database'ga insert or update user deb turib foydalanuvchini message from user id'sini beryapmiz. Ya'ni foydalanuvchini user id'sini va full name'ini beryapmiz. Mana bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsanglar, number of game va score parametrlar uchun qiymatlar berilmagan. Agar qiymat berilmasa, biz uni default sifatida qabul qilardik. Endi yana bir ko'rib o'tadigan bo'lsak, MySQLga kiramiz. Ya'ni mana bu yerda biz number of game va score'ni bermayapmiz. Foydalanuvchilar start bosganda. Bu nimaga teng bo'ladi? Bu avtomatik default 0 ga teng bo'ladi. Endi shartlarga o'tadigan bo'lsak, mana bu yerda foydalanuvchi bizda mavjud bo'lsa va number of game 0 ga teng bo'lmasagina uni update qilishimiz kerak bo'lardi. Lekin mana bu yerda foydalanuvchilar kirishi bilan uni id'sini va username'ni olyapmiz va bu yerga id va username kelyapti. Number of game esa 0 ga teng bo'lyapti. Demak, bu shart bajarilmaydi. Endi ikkinchi shartga o'tamiz. Elif existing user is none bo'lsa, ya'ni foydalanuvchi bizda mavjud bo'lmasagina biz uni o'zimizni databazimizga qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Aks holda return bilan chiqib ketamiz. Aks holda hech qanaqa o'zgarish amalga oshirilmaydi. Aynan shuning uchun mana bu yerda number of game 0 ga teng bo'lmasa deb berilgan. Endi startga qaytib olamiz. Keyingi navbatda message answer berganmiz. Mana bu yerda mana bu ma'lumot jo'natilgandan keyin bu ma'lumotni ostidan reply markupga game berganmiz. Ya'ni game o'zgaruvchisini ichidagi buttonlar mana bu messageni ostidan tushib keladi. Ya'ni hozir buni ko'rib o'tamiz. Game ga kiradigan bo'lsak, bu keyboards inline buttonsni ichidan chaqirib olingan. Buni keyboards inline buttonsga kirib oladigan bo'lsak, mana bu yerda game degan o'zgaruvchiga buttonlar saqlab olingan. Ikkita button berilgan, user versus bot va user versus user. Bu bizga callback data sifatida bot va user sifatida qaytib keladi. Mana bu startda bo'lsa, buni berib olyapmiz. Undan keyin biz user versus bot degan o'zgaruvchi, ya'ni fayl yaratib olganmiz. Buni ichiga kirib turib, bot bilan qanaqa o'yin ketadi, aynan shuni kodini ko'rib chiqamiz. Bu yerda birinchi navbatda callback query handler berilgan, ya'ni bizda ikkita button bor edi. Bittasidan bot qaytib kelsa, ikkinchisidan user degan message qaytib kelardi. Bu callback query bot uchun javob beradi. Ya'ni bot degan message bizga qaytib kelsa, bu funksiyalarimiz ishga tushadi va play ham qaytib kelishi mumkin. Ya'ni text botga va playga teng bo'lsa, bu funksiyamiz ishga tushadi. Playni keyinchalik ko'rib chiqamiz. Ya'ni qayta o'ynashni xohlaysanmi deganda, mana bu yerga play ham kelib tushishi kerak bo'ladi. Va bot tanlangan holatda biz messageni delete qilib turib, choose your move degan ma'lumot chiqaryapmiz va uni ostidan choices degan buttonlarni chiqaryapmiz. Bu buttonlar ham mana bu yerda joylashgan. Choices. Bu yerga kiradigan bo'lsanglar, mana bu belgilar va undan keyin bu belgilarni qaysidir biri bosilganda bizga qanaqa xabar qaytib kelishi mana bu yerda berilgan. Ya'ni musht bo'lsa rock, mana bu belgi bo'lsa paper qaytib keladi yoki mana bu belgi bo'lsa scissors bizga qaytib keladi. Endi buni mana bu yerda tekshirib olamiz. Foydalanuvchilarga bu xabar jo'natildi mana bu buttonlar bilan. Agar foydalanuvchilar qaysidir birini tanlasa, mana bu yerga message delete qilyapmiz birinchi navbatda va user move deb turib o'zgaruvchiga call datani saqlab qo'yapmiz. Bu call data mana bulardan biriga tegishli bo'ladi. Foydalanuvchilar qaysidir birini tanlasa bulardan, bu user move ga kelib tushadi. Undan keyin score degan o'zgaruvchiga 0 berib olyapmiz. Ya'ni bu score'ni yangilash uchun. Undan keyin bot move degan o'zgaruvchiga random choice deb turib rock paper scissors ni berib olyapmiz. Random funksiyasi mana bu yerda bor. Moduli, ya'ni modulini chaqirib olganmiz. Uning ichidagi choices funksiyasidan foydalanyapmiz. Bu shu listni ichidagi bitta qiymatni bizga qaytaradi. Randomni qaytaradi. Va result degan o'zgaruvchiga determine winner degan
funksiyani beryapmiz. Bu o'ziga user move va bot move degan o'zgaruvchilarni qabul qiladi. Ya'ni shu rock bo'ladimi, paper scissor bo'ladimi, shularni qabul qiladi. Endi bot mana bu funksiyaga tushib oladi. Ya'ni determine winnerga va bundan kelgan javobni resultga saqlab oladi. Mana bu yerga kelib tushyapmiz. Agar user move va bot move bir-biriga teng bo'lsa, it's tie, ya'ni bu durang bo'ldi degan xabar chiqadi. Aks holda user move rockga teng bo'lsa, bot scissor-ga teng bo'lsa, user paperga teng bo'lsa, bot rockga teng bo'lsa, yokida user scissorsga teng bo'lsa, bot paperga teng bo'lsa, user g'alaba qozonadi va you win degan ma'lumot bizga qaytib keladi. Aks holda bot g'alaba qozonadi, bot wins degan xabar bizga qaytib keladi. Mana bu yerda result you winga teng bo'lsa, skorni 3 ballga oshirib qo'yyapmiz. Va away deb turib messajni jo'natyapmiz. You choose, you chose, sen mana buni tanlading, bot buni tanladi va natija mana bunaqa bo'ldi degan xabarni chiqargandan keyin reply marketga play beryapmiz. Play buttonsga o'tadigan bo'lsak, mana bu yerda play degan o'zgaruvchi bor. Play again yoki finish degan ikkita button bo'ladi. Play again bizga play degan ma'lumotni qaytaradi, finish bo'lsa finishni qaytaradi. Bu yoqqa o'tib olamiz. Undan keyin databasega insert or update deyapmizda, foydalanuvchini ID'sini, full name'ini kirityapmiz. Undan keyin number of game'ga +1, ya'ni 1 ni kiritib qo'yapmiz. Uni o'yinlar soni endi bittaga oshadi va skorni beryapmiz. Agar foydalanuvchi g'alaba qozongan bo'lsa, uni skori 3 ga teng bo'ladi, aks holda 0 ga teng bo'ladi. Va bizda play degan buttonlar bor edi. Agar play finishga teng bo'lsa, message delete bo'lyapti-da, game over degan xabar chiqib keladi. Agar play bizda playga teng bo'ladigan bo'lsa, play mana bu yerga kelib tushadi. Xuddi shu ketma-ketlik yana qaytariladi, ya'ni takrorlanadi. Bu bot bilan foydalanuvchi o'rtasida o'yinni kodi hisoblanadi. Endi user versus userni ko'rib chiqamiz. Undan oldin init.py ni ko'rib o'tadigan bo'lsak, mana bu yerda barcha ma'lumotlar, ya'ni bu fayllar chaqirib olingan. Shunga ham e'tibor berishinglar kerak bo'ladi. Ya'ni agar bu yerda init.py ni ichida biz yaratgan fayllarni chaqirib olmasak, bot bu fayllarni qabul qila olmaydi. Shuning uchun mana bu yerda init ni ichida hamma yaratgan fayllarimizni chaqirib olishimiz kerak bo'ladi. Shuni esdan chiqarmanglar. Undan keyin user versus userga kirib olamiz. Buni biroz kengaytiramiz. Bu yerda shu ikkita foydalanuvchi o'rtasida o'yin ketadi. Buni natijalari, buni qanaqa ketishi aynan shu yerda yozilgan bo'ladi. Kelinglar uni boshidan ko'rib chiqsak. Mana bu yerda o'zgaruvchilar nimaga yaratilgan va bular nima uchun ishlatilishini keyinchalik ko'rib o'tamiz. Mana bu callback query ga keladigan bo'lsak, bu userni qabul qiladi. Ya'ni bizda inline buttonlar bor edi. Bittasi botni qabul qilsa, ikkinchisi userni qabul qiladi. Botga teng bo'lsa, bot bilan o'yin ketadi, userga teng bo'lsa, user bilan o'yin ketadi. Endi user bilan o'yinni ko'rib chiqamiz. Userga teng bo'lsa, message delete bo'lyapti-da, enter your friends username degan xabar kelib tushyapti. Va undan keyin states bor bizda, waiting for username degan state yaratib olganman. Bu state'ni ko'rib olsak, keyin nimagaligini tushuntirib o'taman. Statesga kiramiz va bu yerda states degan klass yaratilgan. Klassning ichida waiting for username degan state yaratilgan. Aynan shu state'ga foydalanuvchilarni tushiramiz, ya'ni do'stini username'ini kiritayotganda. State'ga tushiramiz, sababi biz message handlerida aynan shu state'da turgan messajlarni qabul qilishimiz kerak bo'ladi. Agar bu state'ni bermasak, foydalanuvchi har qanaqa xabar yozsa, mana buni olib tashlasak, foydalanuvchi har qanaqa xabar yozsa, har bir xabar mana bu yerga kelib tushadi. Shuni oldini olish uchun biz foydalanuvchilarni friends username kiritayotgan paytda waiting for username degan state'ga joylashimiz kerak bo'ladi. Aynan shu holatdagina
waiting for username degan state'da turgan bo'lsagina mana bu funksiyamiz ishga tushadi. Shuning uchun mana bu yerga state berib ketishimiz kerak bo'lar edi. Endi buni tahlil qiladigan bo'lsak, kiritilgan messageni friend username degan o'zgaruvchiga saqlab olyapmiz va user infoni username'iga shu messageni, ya'ni birinchi userni daniylarini, ma'lumotlarini qo'shib olyapman. Bu username bo'ladi va user id'si bo'ladi. Bular user infoga yozilyapti. User infoga kiradigan bo'lsanglar, mana bu yerda username bor va user id bor. Bu birinchi userni ma'lumotlari, pastda bo'lsa ikkinchi userni ma'lumotlari. Shu ma'lumotlar asosida bot mana bu user id'larni olib bot message yuboradi. Biridan ikkinchisiga, ikkinchisidan birinchisiga message yuborish uchun bu o'zgaruvchi yaratilgan dictionary sifatida. Pastga tushib olamiz. Birinchi userni ma'lumotlarini yuklab oldik. Undan keyin friend id degan o'zgaruvchiga await deb turib database ni beryapmiz. Databaseda eslasanglar get user id by username degan funksiyamiz bor edi. Bu o'ziga username ni qabul qilib, databasega o'tib, shu username ga teng bo'lgan user id ni bizga olib qaytaradi. Va endi mana bu yerda friend id kelib tushyapti. Agar username bizda mavjud bo'lsa, mana bu yerda id kelib tushadi. Agar id true ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu kod bajariladi. Aks holatda message answer deymizda, user not found, please enter a valid username deymiz. Agar id bizda mavjud bo'ladigan bo'lsa, please wait your opponent deb turib message jo'natyapmiz. Undan keyin ikkinchi userni ma'lumotlarini user infoga qo'shib olyapmiz, ya'ni username'ni va user id'sini. Undan keyin bot sent message deydi, friend id, ikkalasida ham friend id berilgan. Bu yerga messagedan keyin qaysi id ni beradigan bo'lsanglar, shu id ga ma'lumot yuboradi bot. Friend id berilgan, friendga mana bu yerda ma'lumot jo'natiladi. Ya'ni invitation sent from bundan shunaqa o'yin uchun degan ma'lumot yuborilyapti. Undan keyin you have received an invitation degan tekst yuboriladi va send request degan buttonlari bilan. Undan keyin state ni finish qilyapmiz. Ya'ni mana bu waiting for username degan state dan finish qilib turib, foydalanuvchilarni u yerdan chiqarib yuboryapmiz. Endi send request degan buttonni ko'rib o'tamiz. Buni yopib qo'yib turib, mana bu yerda buttons bor. Pastroqqa tushadigan bo'lsak, send request degan button bor bu yerda. Bu accept yoki reject degan tekstlar berilgan, ya'ni buttonlar berilgan. Bu bizga accept yoki reject ni qaytaradi. Pastga tushamiz. Callback query handler bor bizda, accept yoki reject ni qabul qiladi. Birinchi navbatda message ni delete qilyapmiz, ya'ni bundan oldingi message ni o'chirib turib, agar call data accept ga teng bo'lgan bo'lsa, bot send message user ikkinchi foydalanuvchiga please wait your opponent deyapmiz. Ya'ni mana bu yerda user info, user id ikkini chaqirib olyapmiz. Bu bizga ikkinchi userni id'sini qaytaradi. Please wait your opponent degan xabarni unga jo'natyapmizda, birinchi userga invitation accepted deb turib, game started, choose your move degan o'zgaruvchi ma'lumotni yuboryapmiz. Undan keyin choices user 1 degan buttonni chiqaryapmiz. Aks holda call data reject ga teng bo'ladigan bo'lsa, bot send message user 1 ga yuboryapmiz, invitation rejected degan. Agar reject ga teng bo'lgan bo'lsa, mana bu yerda dasturimiz yakunlanadi. Agar accept ga teng bo'lgan bo'lsa, dasturimiz mana shu yerdan davom etib ketadi. Va mana bu yerda game started bo'ladi. Reply markupga choices user 1 degan mana bu yerda button ishga tushadi. Bu buttonni ham ko'rib olamiz. Mana bu yerda choices u1 berilgan. Bu xuddi mana bu choices bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda emojilar berilgan va ulardan kelgan callback datalar. Bu yoqqa o'tib olamiz. Endi bizda emojilar berilgan. Emojilarga o'zgartirish kiritmaymiz, faqatgina callback datalarga o'zgartirish kiritamiz.
har biriga u1 qo'shib chiqamiz. Rock u1, paper u1, scissors u1. Bu nima uchun kerak? Bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, keyingi callback query handler shu rock u1, paper u1 va scissor u1 ni qabul qiladi. Agar biz mana bu yerda choicesni ishlatadigan bo'lsak, choices bizga rock, paper, scissors ni qaytaradi. Agar mana bu yerda choice'ni ishlatadigan bo'lsak, bu bizga rock, paper, scissorsni o'zini qaytaradi. Buni kamchiligi nimada deydigan bo'lsanglar, bu handlerlar mana bu joyda ham bor. Mana rock, paper, scissors degan mana bu yerda handlerimiz bor. Shu ishga tushib ketib qoladi. Mana shu funksiya ishga tushib ketib qoladi. Shuni oldini olish uchun tekstlarni mana bunga o'zgartirib turib, buttonlarni ham shu yerda o'zgartirib oldik. Undan keyin birinchi foydalanuvchiga biz choicelarni yubordik. U shulardan bittasini tanlaydi. Agar call data rock 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, choices degan o'zgaruvchimiz bor. Yuqoriga chiqadigan bo'lsak, choices bu user 1, ya'ni birinchi userni variantini o'ziga saqlab qoladi. User 2 degan key bor. Bu o'ziga ikkinchi userni variantini saqlab qoladi. Mana bu yerga kelib olamiz. Call data rock 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, choice ga user 1 ga rock ni beramiz. Agar paper 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bunga paper ni beramiz. Undan keyin scissors 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, user 1 ga scissors ni beramiz. Umuman olganda bu funksiyamiz u qaysidir birini tanlagan bo'lsa, unga uni variantini user 1 ga yozib olyapmiz bu yerdan. Undan keyin please your opponent deb turib, endi send message qilib turib user 2 ga jo'natyapmiz choiceslarni. Choose your move deb turib choices u2 ni beryapmiz. Buttonga o'tadigan bo'lsak, bizda choices u2 bor. Rock u2, paper u2 va scissors u2 ni qabul qiladi. Bunda ham xuddi shu muammo. Agar biz mana bu choices u1 ni mana bu yerda ishlatadigan bo'lsak, undan kelgan ma'lumotlar mana bu yerga tushib qolardi. Shu muammosi bo'lardi. Shuning uchun bunga ham alohida buttonlar yaratib olyapmiz. Undan keyin xuddi yuqorida qilayotgan kodimizni mana bu yerda ham yozdik. Ya'ni rock 2 ga teng bo'ladigan bo'lsa, choice user 2 ni rock ga tenglaymiz, aks holda paper ga va oxirida scissors ga tenglab qolamiz. Agar qaysidir biriga teng bo'lsa, shuni mana bu versiyada yozib qolyapmiz. Undan keyin result degan o'zgaruvchiga determine winner degan funksiyani beryapmiz. Bu choices 1 ni oladi va choices 2 ni oladi. Pastga tushamiz. Determine winner degan funksiyamizga ikkita versiyani oladi. Ikkalasi bir-biriga teng bo'ladigan bo'lsa, tie degan xabar bizga qaytadi, ya'ni durang degan. User 1 rock ga teng bo'lsa, user 2 scissors ga teng bo'lsa, yokida user 1 paper ga teng bo'lsa, user 2 rock ga teng bo'lsa, aks holda user 1 scissors ga, user 2 paper ga teng bo'ladigan bo'lsa, user 1 g'alaba qozonadi. Ya'ni mana bu shartlarda user 1 g'alaba qozonadi va shu shartlar bajarilmagan holatda else qismiga tushib keladi, user 2 g'alaba qozonadi. Ya'ni bu bizga shu ma'lumotlarni qaytaradi. Endi yuqoriga chiqib olamiz. Agar result tie ga teng bo'ladigan bo'lsa, biz foydalanuvchilarga ma'lumotlarni yuborishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda user 1 ga yuboramiz. Sen mana bu variantni tanlading, seni raqibing mana buni tanladi va natija durang bo'ldi deymizda, reply markup turib play u ni beramiz. Buni keyinchalik ko'rib chiqamiz. Undan keyin database ga insert or update user deb turib, user ID'sini va ma'lumotlarni kirityapmiz. Bu durangga teng bo'lgani uchun number of game 1 ga oshadi, lekin score 0 ligicha qoladi. Bu birinchi userga ma'lumotlarni yuborib, uni saqlab oldik. Endi ikkinchi userni ma'lumotlarini saqlab olishimiz kerak va unga xabar yuborishimiz kerak. User info ga user ID ni beryapmiz, ikkinchisini va sen mana buni tanlading, ya'ni user 2 ni tanlading. Seni raqibing
user bir choicesni tanladi va natija durang bo'ldi deymizda. Bunga ham xuddi shu ma'lumotlarni yozamiz. Ya'ni uni ID'sini, username'ni beramiz. Number of game'ga plus 1 qo'shamizda score 0 ga teng bo'ladi. User bir g'alaba qozonsa nima bo'ladi deydigan bo'lsanglar, mana bu yerda user bir g'alaba qozonganligi haqida ma'lumot beramiz va reply markupga play you beramiz. Undan keyin user birni ma'lumotlarini saqlab olamiz. Uni o'yinlar soni bittaga oshadi. Skori, ya'ni balli bo'lsa 3 ball qo'shiladi balliga. Va birinchi userga ma'lumotni jo'natdik. Endi ikkinchisiga jo'natamiz. Birinchisiga g'alaba qozonding degan ma'lumot yuboradigan bo'lsak, ikkinchisiga yutqazding degan ma'lumotni yuboramiz. Va uni skor va anaqalari number of game birga oshadi. Skor bo'lsa 0 ligicha qoladi. Agar user 2 g'alaba qozonadigan bo'lsa, xuddi shuni teskari variantda bo'ladi. Ya'ni user 2 ga g'alaba qozonding deb turib, user 1 ga yutqazding deymizda ma'lumotlarni saqlab olamiz. Endi har bitta shartda e'tibor berayotgan bo'lsanglar, user 1 uchun, ya'ni o'yinni birinchi boshlagan ishtirokchi uchun play you degan buttonlarni berib ketyapmiz. Endi bu buttonga kiramiz. Mana bu yerda play you bor. Bu o'ziga play again yoki finish degan buttonlarni qabul qiladi va bizga play you keladi, finish you keladi. Mana bu yerda ham xuddi shu narsa bor edi. Play degan, play again, finish va faqat bu play va finishni qaytaradi. Endi mana bu yerga u harfini qo'shib qo'yamiz. Xuddi yuqoridagi muammo bo'lmasligi uchun, chunki mana bu yerda ham play bor. Agar mana bu yerda ham shuni ishlatadigan bo'lsak, bu message handler ishga tushib ketishi mumkin. Shuni oldini olish uchun bularga ham alohida shunaqa buttonlar yaratib olganmiz. Undan keyin callback query keladi bizga. Play you ga teng bo'ladigan bo'lsa, messageni delete qilamizda. Bot send message deb turib, user 1 ga xabar yuboramiz. Please wait your opponent deymizda. Undan keyin user 2 ga xabar yuboramiz. Your opponent want to play again. You have received an invitation deymizda. Send request ni beramiz. Send request ni berishimiz bilan biz mana bu yerdagi send request u ikkinchi foydalanuvchiga ketadi, ya'ni accept yoki reject degan xabar ketadi. U qabul qilgan ma'lumot mana bu yerga kelib tushadi-da, botimiz xuddi loop singari agar play again bosilsa va accept mana bu yerda qabul qilinsa, botimiz xuddi shunaqa loop singari qayta va qayta davom etaveradi. Pastga tushib olamiz. Agar finishga teng bo'ladigan bo'lsa, messageni delete qilyapmizda, ikkala userga ham game over, thank you degan xabarni yuboryapmiz. Mana botimizni user versus bot va user versus user qismlarini tugatib oldik. Endi oxirgi qismi, ya'ni resultni ko'rib chiqamiz. Buning uchun ham alohida fayl yaratilgan, results degan. Bu o'ziga results degan komandani qabul qiladi. Birinchi navbatda komandani qayerga qo'shishni ko'rib olaylik. Pastroqqa tushadigan bo'lsanglar, mana bu yerda utils va meskni ichida set bot commands degan faylimiz bor. Bu shablonni o'zida bor. Shu yerdan topishinglar mumkin. Buning ichiga kirib olamizda, mana bu yerda start va help komandalarning ostidan keyingi o'zimiz qo'shmoqchi bo'lgan komandalarni qo'shib ketishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda results degan komandani berdim va bu bizga resultsni qaytaradi. Buni qo'shib oldim. Buni qo'shib olgandan keyin foydalanuvchilarning menyusida mana bu results degan button ko'rinadi. Mana bu yerda esa uni kodi yozilgan. Agar komanda resultga teng bo'ladigan bo'lsa, biz db create pool deb turib pool yaratib olishimiz kerak. Agar siz databazeda ma'lumot olmoqchimisiz, qo'shmoqchimisiz, nima qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda create pool deb turib pool yaratib olishinglar kerak bo'ladi. Undan keyin data degan o'zgaruvchi oldim. Bu shu databasedan maksimum va minimum users degan funksiyamiz ichidan ma'lumotlarni bizga qaytaradi. Bu funksiyani ham avval ko'rib o'tgandik. Xo'p. MySQL ga kirib oladigan bo'lsak,
mana bizda select maximum and minimum users degan funksiyamiz bor. Bu funksiya bizga maximum, minimum va max game number degan kriteriyalar bo'yicha bizga ma'lumotlarni qaytaradi va bu resultsga dataga kelib tushadi. Birinchi navbatda datani 0-indeksda bizda maksimum skorli foydalanuvchilar bo'ladi. Datani 0-si username ni olyapmiz va datani 0-si va skorni olyapmiz. Datani birinchi indeksda bo'lsa bizda eng kam ball to'plagan foydalanuvchilar bo'ladi. Ya'ni foydalanuvchi bitta ma'lumot qaytaradi hammasi. Bu yerda uni skorini beryapmiz. Va eng ko'p o'yin o'tkazgan ishtirokchi bizda datani ikkinchi indeksda bo'ladi. Ya'ni bizga 3 ta ma'lumot qaytib kelsa, bittasi eng ko'p ball to'plagani, ikkinchisi eng kam ball to'plagani va uchinchisi eng ko'p o'yin o'tkazgani. Buni ham username va number of game ni chiqarib, message answer deb turib resultni foydalanuvchilarga qaytaryapmiz. Hop, yuqoriga chiqib olamiz. Mana bu loyihamizni ham kodini sizlarga tushuntirib berdim. O'ylaymanki, sizlarga qiyinchilik bo'lmadi. Sababi agar sizlar bugungi darsimizgacha bo'lgan darslarni ko'rib kelayotgan bo'lsanglar, bunaqa loyihalarni qilish sizlarga unchalik muammo bo'lmasligi kerak. Agar ko'rmagan bo'lsanglar, darslarimizni boshidan ko'rishinglarni maslahat beraman. Hammalaringga rahmat. Katta ehtimol bilan bu bizni oxirgi loyihamiz edi. Agar nimadir tushunarsiz bo'lsa, kommentariyada so'rasanglar, iloji boricha javob berishga harakat qilamiz. Darsimiz tugadi. Hammaga rahmat.